2021 yıl 13 sentyabr sog'lom turmush klinikamizga Qozog'iston Respublikasidan kelib davolanib ketayotgan bemorlarimiz bilan suhbat qilib olamiz. Assalomu alaykum. Bizga qanday shikoyat bilan murojaat qilyapsiz? Bizga epilepsiya sudurgi bo'ladi. Sudurgi bo'ladi. Sudurgilar haqida gapirib bersangiz farzandingizdagi. Sudurgi bizga uyqudan o'yanganda bo'ladi. İki yıldan beri bor sudurgi bo'ladi. Qanaqa berardi sudurgilari? Sudurgidan keyingi holati, sudurgi paytidagi holati. Sudurgi bo'lganda u negizinde hech qanday ishni bo'lmaydi o'g'an. Просто sudurgi bo'ladi, to'xtab qoladi. Bola yo'qtamaydi, o'zi normal. Ar qaray jata beradi. Osinda keldik, hozir azaydi sudurgimiz. Sudurgilari kamaydi. Oldin necha marta berardi? Kunni 3-4 rep. Hozir 1 rep. Hozir 1 marta beryapti sudurgisi. Sudurgi bo'lmagan paytlari bo'ldimi yoki har doim bo'lyapti? Yo'q, o'sinda 2-3 kun bo'lgan yo'q, sosin 1-2 kundan beri 1 rep bo'ldi. 1-2. Ha, demak sudurgilar kamaydi. Deyarli. Yana nima o'zgarishlar sezyapsiz? Aktivni bo'ldi kishkini. Ha. Ko'ngil kuyi yaxshi bo'ldi. Ishtahalari qanaqa? Yaxshi. Ish kelishi. Yaxshi. Uyqulari ham joyiga tushdimi? Ha. Intellekt taraflama qanaqa bo'lyapti? Hozir unda o'zgarish payqagan yo'qmi? Sizga birinchi rep keldik. Nadeyish, keyin kelgandan so'ng payqaymiz deb o'ylayman. Inshaalloh. Rahmat, Alloh shifo bersin. Yana ham yaxshi narsalar bo'lishiga umid qilib qolamiz. Salomat bo'lasizlar.